Mana qarang, qo'lingdagi nima? Qalam berib yubordilar, onam aytib beraman, zakaz bergan ekanlarmi? Ha, ha. Havun, sog'ligim qara, nima qilamiz? Tashida ketamiz. 5000 pul qo'ygan-ku. Ha, o'zing ketur, men pedaga ketaman qara. To'xta. O'z taksini devona qilamiz, kalima zo'r fikr keldi. Qanaqa? Hozir berasan. O'tir, o'tir, chiqing. Narmanlimi? Ha, narmanlim. Aka taksimi? Ha, ha, taksi. Bagajni toching. Bularga keling, tushing. Ha? Bagajni toching, otasini ko'rsin, sog'ku. Yordamasam aka yordamasam. Yo'q, yo'q, men o'zim olaman. Nima dediz bu? Bu paxta, bu paxta. May, beshik. Ye, yuki pul bermaysanmi? Ye, yuki pul olmaylar aka, qanaqa taksisiz, ye? O'zim aytgan o'sha pul o'tdi. Avzdan bola chaqa bu. Baqo, birinchi pulni berasan, keyin yuki topasan. Yo, otasini ko'rsam buncha og'ir bu. Nima bu? Bu paxta bu. Paxta shuncha og'ir bilan. Ha, ten-ten qilinganda, ten-ten. Shuncha qattiq bilan. Ha, bu press qilinganda kichraytirilgan, press qilingan. Mana press qilingan. O'g'limki bu. A shey, ay, kep yurmaylar, paxta deb. Sabir gapni o'tki. Paxta deganing paxtada, qani tepib yuraman 5000 uchun. Beratda shu pulni. Nima qilasan, endi tepib yuraman. Bir ushoqqa. Bilopsam. Bilopsam 5000 ga. Kitaganing. Pasqa to'xtasin 5000 ga.